Joriy yilning 16-sentyabr kuni Sirdaryo viloyati Oqoltin tumani hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatdagi 673 avtomobil yo'lining 13 kilometrda joylashgan transport vositalarining harakatlanib o'tishi uchun mo'ljallangan ko'prikning Toshkent-Jizzax yo'nalishidagi qismida 5ta balkalarida sinish holati kuzatilgan. Buning natijasida ko'prikning bir tomoni nosoz holga kelib qolgan. Nosozlik yuzasidan mas'ullar tomonidan o'rganish ishlari olib borildi. Ta'mirlash ishlari boshlanganligi munosabati bilan ko'prikning Jizzax-Toshkent yo'nalishidagi qismidan faqat yengil avtomobillar va yo'lovchi tashuvchi transport vositalarining harakatiga ruxsat beriladi. Toshkent Jizzax yo'nalishida barcha transport vositalarining hamda Jizzax Toshkent yo'nalishida yuk transport vositalarining harakati quyidagi aylanma yo'l orqali tashkil etildi. Diqqat bilan e'tibor qaratishingizni so'raymiz. Toshkent tomonidan harakatlanib kelib Sirdaryo viloyatiga kirasiz. Xalqaro ahamiyatdagi M34 avtomobil yo'li bo'ylab Sirdaryo tumanidan Baxt aholi yashash punktidan o'tsangiz, xalqaro ahamiyatdagi A373 avtomobil yo'liga qo'shila olmaysiz. Sababi mazkur joydan harakat cheklangan bo'lib, yo'l patrul xizmati xodimlari sizga to'g'riga M34 avtomobil yo'li bo'ylab harakatda davom etishingiz haqida ishora ko'rsatishadi. Yo'lda davom etib Guliston Yangiyer shaharlaridan o'tasiz. Xovos tumanida esa xalqaro ahamiyatdagi A376 Qo'qon Jizzax avtomobil yo'liga qo'shilasiz. Mazkur yo'l bo'ylab hech qanday burilishlarsiz harakatda davom etib Zomin tumanidan o'tasiz. Shundan so'ng Sharof Rashidov tumanida joylashgan, ko'pchilikka ma'lum bo'lgan Osiyo bozoriga yetasiz. Mazkur joyda ko'prikka chiqish orqali yoki chiqmasdan ko'prikning ostidan o'tib, qayrilib olish joyidan ortga qaytib, xalqaro ahamiyatdagi M39 avtomobil yo'liga qo'shilib olishingiz mumkin. Jizzax Toshkent yo'nalishi bo'yicha yuk transport vositalari xuddi shu yo'ldan harakatlanishlari kerak. Ma'lumot o'rnida harakatlanish cheklangan yo'lning jami uzunligi 101 km, aylanma harakatlanish tashkil etilgan yo'lning jami uzunligi esa 123 km tashkil etadi. Ko'prik nosozligi sabab yuzaga kelgan noqulaylikni to'g'ri tushungan holda haydovchilardan harakat davomida ehtiyotkorlik bilan tartibga soluvchilarning ishoralariga, yo'l belgilari va chiziqlariga e'tiborli bo'lib, ularning talablariga qat'iy rioya etgan holda harakatlanishlarini, aylanma yo'ldan ayrim haydovchilar birinchi marotaba harakatlanayotganliklarini inobatga olib, barcha haydovchilardan tezlikni me'yordan oshirmasliklarini, quvib o'tishda, o'zib ketishda o'ta ehtiyotkor bo'lishlarini so'rab qolamiz.